Assalomu alaykum. Yaponiya Rossiyadan ayrim mahsulotlar importini to'xtatmoqda. Yaponiya hukumati Ukraina atrofidagi vaziyat tufayli joriy etilayotgan sanksiyalar doirasida joriy yil 19-apreldan boshlab Rossiyadan ayrim turdagi yoqilg'ilarni olib kirishni taqiqladi. Importni taqiqlash 19-aprelga kuchga kiradi. U yoqilg'ining ayrim turlarini, shuningdek, texnika va spirtli ichimliklarni qamrab oladi, degan vazir. Yaponiya Iqtisodiyot, savdo va sanoat vazirligi saytida ma'lum qilinishicha, 19-apreldan keyingi 3 oylik taqiq tegishli farmon kuchga kirgunga qadar tuzilgan import shartnomalariga tatbiq etilmaydi. Ramazon oyiga eng katta skidkani e'lon qildik va mana bu ajoyib dorilarni tanishtirib o'tdik. Tabiiy o'tlardan, tog'dagi o'tlardan tayyorlangan, tayyorlanish jarayonida Qur'on oyatlari o'qib tayyorlangan dorilar odamning ichki kasalliklari hammasiga deyarli davo bo'l. Buning ichida gemoroid davolaydigan, saxrni, diabetni, davleniyani davolaydigan, ichki kasalliklar, pochka, ichaklar, jigar, o'pka hammasi, chekishni tashlash, ichishni tashlash hammasiga mana shu Ramazon oyida juda ham yaxshi kerak, sizlarga kerak bo'lgan narsa shu ichishni, chekishni tashlab olish. Undan tashqari o'limdan boshqa dardga davo bo'ladigan alxadiyani originali cho'rni timin kapsula maslasi ko'zi nurini ravshanlashtiradigan omega hozir eng katta skidka Ramazon oyida hozir oling.